Can. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Uzlivut muhtisar. Assalamu alaikum. Dostlar, bir hafta o'tib, xonadoningiz mehmoni yana Uzlivut dasturi ekan. Biz siz bilan bayram arafasida uchrashib turganimizdan benihoya xursandmiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, barcha-barchangizga kirib kelayotgan yangi 2024-yil muborak bo'lsin. Humayuncan, baribir bayram shukuhi boshqacha odam. Aynan. Bir yil kutamiz-da, yil oxirigacha kutadi odam mana shu bayramni. To'g'rimi yo'qmi? Chunki sovg'alar keladi, uyimizda oilaviy hamma birgalashib o'tiramiz. Har xil taomlar, ichimliklar. Bunga yetadigani bormi? Bugun noron ko'p sotilgan kun Samandar aka. Albatta, olivye salatini ham ko'p yeyishadi bugun. Aniq bilamiz. Bugun ichimliklar hammasi joyida bo'ladi. Shashlik, manti, mastava, osh. Vay bay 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 bay. İştahlar açılıp ketdi-ku. Dasturxon zo'r bo'ladi o'rtoqlar. Mana, seri tomoshabinlarimiz ham to'kin dasturxon atrofida bayramni kutib o'tirishibdi. Bir necha soniyalardan so'ng 2024-yil kirib keladi. Shundoq ekan, keling bayramni yaxshi kayfiyatda kutib olaylik do'stlar. Albatta, eng muhimi 2023-yilda bizni ko'rsatuvimiz efir yuzini ko'rdi. Eng muhimi, to'g'ri. Yangi yil desa biz yanada yangicha usul bilan namoyish beramiz. Humoyinjon, yangilik degani bu qachonlardir esdan chiqqan eskilik. Eskilarni bir gapi bordi. Yangilikka boshqacha o'zingizni qarashingiz bilan yondorsangiz, mana shuni o'zi yangilik deyilgan. Yanada yaxshiroq qilib ijro etishga harakat qiling deganida. Albatta. Adashmasam buni futbolchi Zinedin Zidane aytgan edi. To'ppa to'g'ri. 5 karra 5:25 ukajonim topishlarimni qarang. Nimaga bunaqa bilaman men? O'zim ham bayroq. Qatsela bo'lish kerak chetda. Juda to'g'ri. Mana shu gaplarga e'tibor qilgan holatda biz ko'rsatuvimizni retro, ya'ni olmas asarlar, shlager qo'shiqlarga murojaat qildik. Nima uchun retro? Sababi bu yillar bilan olishib kelgan qo'shiqlar. Qancha yil o'tsa ham yodingizda turadi. Aynan mana shu retro qo'shiqlarni katta avlod hamda yosh avlod duet ko'rinishida ijro etishadi. Xuddi bir ustoz va shogird kabi. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Ustoz shogird an'anasi hech qachon o'lmaydigan an'ana. Aytishadi-ku, ustozi yo'q shogird har yo'liqqa yo'rg'alar. Bugun esa ustozi bor shogirdlar sahnaga chiqishadi. Birinchi ishtirokchilarimiz Muslim Magomayevning asarlariga murojaat qilishgan. Ana. O'zbekiston xalq artisti Nasibaxonim Abdullayeva hamda O'zbekiston xalq artisti Jenisbek Piyazov ijrosida. Marhamat. Живется вешняя моя, нежная моя, странная моя. Если хочешь, если можешь, вспомни обо мне, вспомни обо мне, вспомни обо мне. Хоть случайно, хоть однажды вспомни обо мне. Между мною и тобою.
я тебя еще сильнее люблю. Как тебе сейчас живется, вечная моя, нежная моя, странная моя? Я тебе желаю счастья, добрая моя. Я к тебе приду на помощь, только позови, просто позови, тихо позови. Пусть с тобой все время будет свет моей любви, зов моей любви, боль моей любви. Только ты останься прежней, трепетно живи, солнечно живи, радостно живи. Что бы ни случилось, ты, пожалуйста, живи, счастливо живи всегда. А между мною и тобой века, мгновенья и года, сны и облака. Я и к тебе сейчас лететь верю, ведь я тебя еще сильнее люблю. Все время будет свет в моей любви, зов моей любви, боль моей любви. Что бы ни случилось, ты, пожалуйста, живи, счастливо живи всегда, счастливо живи. O'zbekiston xalq artisti Nasiba xonim Abdullayeva hamda O'zbekiston xalq artisti Jenisbek Piyazov. Nasiba opa, bayramlar muborak bo'lsin. Bayramlar muborak bo'lsin. Biz benihoya sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz va baxtiyormiz. Jenisbek, sizni ham ko'rganimizdan, Nasiba opa, ikki og'iz suhbatga chorlasak mumkinmi? Marhamat Nasiba opajon. Biz aynan Uzlywood ko'rsatuvini retroga bag'ishlaganimiz uchun Nasiba opa juda ko'p o'yladik, qaysi qo'shiqni tanlasak bo'lar ekan, chunki ijodingizda, bisotingizda juda ham ko'p retro bo'lgan ashulalar. O'zimiz ham retro bo'lganmiz. Allohqachon. Yo, yo, demoqchiman, umringiz uzoq bo'lsin. Baribir lekin, uncha-muncha yoshlar baribir ko'p narsani o'rganishimiz kerak baribir. Va shu qo'shiqqa to'xtadik. Na sizni, na Jenisbekni ijodiga tegishli bo'lgan, balki Muslim Magomayevni qo'shig'ini ijro etganinglarda biz rohat qildik va aynan mana shu qo'shiqni iltimos qildik. Bu qo'shiqni biz ancha yillardan beri aytardik, lekin shu yilgacha bizda buni zapisi yo'q edi. Faqat orkestr bilan aytib yurdik va nihoyat shu yili biz yozishga qaror qildik. Jenisbek xalqlar do'stligi saroyida konsert berayotgan edilar. Opa birorta qo'shiqni birgalikda aytaylik dedilar va o'sha konsert dasturi aynan Muslim Magomayev ijodiga bag'ishlangan edi, to'g'rimi? Albatta. Klassik asarlar bilan bir qatorda Muslim Magomayev ijodidan juda ko'p asarlarni Jenisbek shu konsertda ijro etishlari kerak edi va menga bitta qo'shiqni birgalikda aytaylik va bitta o'zingizni qo'shig'ingizni ayting orkestr jo'rligida dedilar va bitta shart qo'yaman, men bilan shuni aytayotganingda kostyumingni almashtirib oq kostyum kiyib chiqasan dedim. Aytganimdek qilib oppoq kostyum kiyib chiqdilar.
Lekin şu bugün orası oylandım. Ak kostüm kiyip kesem mi ki? Ya başka kostüm ki? Koy her sefer ak kostüm kiyuramam mı? Şu bir sefer kara kostüm kiyip kuray dedim de. Aşulanı yazı buldu. Kiyingi konsertiniz sizde mi? Jenis Bek. Keyingi konsertlarga men shunchaki taklifnoma bilan zalda o'tiring opa. Tomoshabin sifatida. Tomoshabin bo'lib keling dedilar. Tomoshabinga o'xshab kiyinib bordim. Kim bir paytda konsertni o'rtasida shundoq zaldan chiqasib olib, yana shu qo'shiqni aytdirdilar. Va mana shu yil davlat konsertlarini tayyorlash uchun mas'ul bo'lgan odamlar aynan shu nomerni o'sha yerdan tanlab olishibdi va bo'ldi bu nomer shu yilgi Mustaqillik bayrami dasturida albatta o'rin olish kerak deb u shuni bahonasi bilan studiyaga kirib, nihoyat va nihoyat baxti ochilib bu qo'shig'imizni yozib oldik. To men bo'lmay qolaman, to Nasiba xonim bo'lmay qoladi, yo ovozimiz to'g'ri kelmaydi, kasal bo'lamiz. Yo bittamiz shamollagan bo'lamiz, yo bittamiz Italiyada yurgan bo'lamiz. Aman baxtli odam ekanman da, demak o'rtoqlar qaranglar, shuncha shunday bir oltin o'rtaligini topibmizda, demak bugun. Men James Bey bir narsani aytaman, Nasiba opam 2002 yılında adaşmasam ya 2003 yıl Xalqlar Dostligi Saroyida boshimga 2002 yılıydı. Qarang 21 yıl bo'pti. Qo'limga boshlarini qo'yib Samandar bizda Samarqandda ustoz shogirdni duo qilayotganda boshiga qo'lini qo'yib duo qiladi deb duo qilganlar. Qarang duolaringiz bilan qanday yutuqlarga erishib yuribmiz ustoz. Ko'z tegmasin. Salomat bo'ling, arziysiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Siz nimaga o'zingiz duetingizni aytmadingiz bugun? Keyingi safar qarang, bunaqangi go'zal shunday asal ashula turgan paytda nasib etsa albatta yangi yildan keyin bu ko'rsatuvga o'zingizlarni ham alohida taklif qilamiz albatta. Ana o'shanda albatta duetlarimizni ham ijro etamiz. Ustoz, bir narsani so'rasam bo'ladimi? Nasib opa, mani ustozim, ustozsiz. Men nevara shogirdingiz deyman. Bizdagi yosh ijodkorlarga sizning kabi sermahsul ijodkor bo'lish uchun bir o'g'it bersangiz menga va nafaqat menga, balki shu oynay jahon orqali tomosha qilayotgan yosh ijodkorlarga. O'zi eng qochadigan ishim maslahat berish, chunki hamma-hamaga ham yoqmaydi maslahat eshitaverish, lekin so'ralganda beraman maslahatni. Sermahsul deganda nimani tushunishingizga bog'liq bu. Agar sermahsul deb har yili 5ta, 10ta, 15ta yangi qo'shiq ketma-ket yozilishini agar nazarda tutayotgan bo'lsangiz, bu borada men maslahat bera olmayman. Chunki agar sermahsullik shu bo'ladigan bo'lsa, men sermahsul emasman. Asarni o'lmas asar bo'lishida. Asarni o'lmas asar bo'lishida men o'ylaymanki, birinchi o'rinda yurakka quloq solish kerak. Asar taklif qilinayotganda, musiqa taklif qilinayotganda, so'zlar taklif qilinayotganda bu zo'r bo'ladi, bu hit bo'ladi degan gaplarga quloq solish kerak emas, faqat ko'ngilga, yurakka quloq solish kerak. Agar iste'dod bo'lsa, praktika bo'lsa, bir amallab chiroyli qilib yozasiz. Lekin o'zingizni ko'nglingga kirmagan asar, men nazarimda uni umri ham uzoq bo'lmaydi va uni juda o'lmaslikka da'vo qiladigan asar deb taxmin ham qilib bo'lmaydi. Taxmin ham qilib bo'lmaydi. Ba'zan hech o'ylamagan qo'shiqlaring, faqatgina o'zimga yoqadi, birov eshitmasa ham kerak degan qo'shiqlar haqiqatan o'lmas bo'ldi. Tomoshabinlar sevishdi va o'zim ba'zan o'sha qo'shiqlarni mendan iltimos qilishganda hayron bo'lgan joylarim ham bo'lgan, lekin mana shu qo'shiqdan kutmagan edim. Bu asarni to'g'ri ijrochini qo'liga kelib tushganiga ham bog'liq. O'sha asarni nima deymiz, taqdir peshanasi yaltilagan bo'lishi ham juda muhim deb o'ylayman. Yo, o'zi siz ashulachimisiz yo qiziqchimisiz? Yo'q, yo'q, qiziqchi emasman. Ikkalasi ham emasman. Xonandalikka talabim yo'q, lekin ijodkor bo'lish. Savolimni boshida to'g'ri savol berdimki, ya'ni Nasibam kabi ustoz kabi tarixda o'rni bo'ladigan ijodkor bo'lish uchun. Tarixda o'rni bo'ladigan bo'lish uchun yana bitta. Endi bu qo'shiq janri bo'ladimi, boshqa janrlar bo'ladimi? Ma'no, mantiq birinchi o'rinda kelsa, hatto o'sha yumor janrida ham kerak bo'lsa shunaqa g'oyalarni, shunaqa ma'nolarni, shunaqa mantiqni chiqarib berish mumkinki, yumor degani oldi qochdi sayoz gaplarga odamlarni kulib o'tirganda men yumor deb tushunmayman. Yumor degan satira bilan birga agar bir-birini qo'llab-quvvatlab ketadigan bo'lsa, u yumordan xulosa ham kelib chiqadi. Shuning uchun ma'no, mantiq san'atni hamma turlarda meni nazarimda birinchi o'rinda tursa va
haqiqatan fundamental yondashilsa, janrdan qat'iy nazar umri uzoq bo'ladi. Ana endi agar kulamiz desangiz, endi bu yog'iga men emas, Jenisbekni gapirtirasiz. Bu kuldiradi. Xullas, menga shogirdga tushasiz, ham kuryasiz, ham yig'laysiz. Ana ko'rdingizmi, osongina men shuncha gapirib o'tiribman. Ham opera aytasiz, baqirasiz, xullas odam bo'lib chiqib ketasiz. Oxiri. Bitta bo'la olmaydigan narsangiz bor, bilasizmi nima? Bas bariton bo'la olmaysiz. Bitta shunisi qiyin bo'ladi. Aniq. Jenisbek Piyazov hamda Nasiba xonim Abdullayeva ustozlarimiz mehmon bo'lishdi. Biz davom etamiz o'rtoqlar. Браво! Azizjon, kirib kelayotgan yangi yil siz va siz bilan birgalikda butun jamoaga, hammaga muborak bo'lsin. Men konsert dasturilariga tushganimizda rohat qildim konsertni ko'rib, bitta kino ko'rgandek bo'ldim. Qolaversa, shuncha musiqani sevadigan fidoi bolalarni yig'ishi o'zi bo'lmaydi. Jarayon qiyin kechmadi va mana hozirgi chalingan kuy to'g'risida qarang. Texnika ham bor ichida, kuy ham bor, hamma narsa bor. Avvalambor assalomu alaykum Samandar aka, Humoyun aka. Taklif uchun kattakon rahmat. Zo'r TV xodimlarini qolaversa O'zbekiston ahlini kirib kelayotgan yangi yil bilan muborakbod etamiz. Bravo orkestri nomidan. Orkestrimiz bilan yaqinda o'sha Alisher Navoiy nomidagi opera va balet katta teatrida konsert dasturimiz bo'lib o'tdi. Konsert avvalambor sizni ko'rganimizdan biz juda ham mamnun bo'ldik Samandar aka, rahmat. Hozir ijro etgan musiqamiz Karl Jenkinson asari Palladio nomi bilan ataladi. Bu asarda o'sha ko'rishingiz mumkin jo'shqinlik, shijoat aks etgan asar. Tomoshabinlarimiz bunga albatta baho berishadi. Biz buni uddalay oldik deb ayta olaman. Uddaladinglar, uddalaysizlar. Mana bu tomoshabinni qarshagidan birish mumkin buni. Olqishidan birish mumkin buni faqat. Azizjon, umuman shu bitta asarni tanlab, shuni tayyor holatga kelguncha qancha vaqt ketadi?
To'g'risini aytsam, biz avvalambor jamoamizdagi vidushiy konsertmeysterlarimiz bor, skripachimiz, violonchelistimiz 4 kishi avvalambor birga yig'ilib, bitta asarni bir kunda ko'rib olamiz va jamoa bilan o'sha asarni bir kunning o'zida ishlab, tayyorlab chiqazamiz. Bir kunning o'zida shuncha inson bilan. Bir kun deganda bu 24 soat ichida necha soat ishlaysizlar? 2 soat. 2 soatning ichida tayyor bo'ladi, lekin. Bravo'ga, bravo! Bravo! Do'stlar, yangi yil davom etadi. Yil oxirida biz o'zbek estradasidagi bo'lgan go'zal qo'shiqlarga, ya'ni retro ashuralarga nazar solgimiz keldi. Shuning uchun sizlardan ham qanaqadir bir retro kutamiz. Qanaqadir surpriz borga o'xshayapti birgalikda kelganingizga qaraganda. Albatta, men bejizmas. Bugun mana Zahida bilan tashrif buyurdik. O'zim iltimos qildim, o'zim shu taklif bilan chiqdim. Bu sinimizni men o'zim xudo bergan bir iste'dodiga, xudo bergan o'sha ovoziga o'zim ham bir muxlisman, juda yaxshi ko'raman. Xudo xolasi ishonamanki o'zini o'rnini topadigan bir buyuk san'atkor bo'ladi. Bir qo'shig'im bordi. O'zimni hayotimda eng katta burilishga sababchi bo'lgan qo'shiq Kapalak nomli qo'shig'imiz. Kapalak. 2009-yilda Iqbol Muhammadjon tomonidan olgan edim. Shu qo'shiq shunaqa sevib qolganmanki, bu qo'shiq menga yozilmagandi o'z aslida. Boshqa birov uchun yozilgandi, lekin boshqa qo'shiqlarni eshitayotganda men eshitib qolib, orqaga qaytdim, buni nima emas, yo'q, bu sizga to'g'ri kelmaydi. Siz buni ijro qila olmaysiz degan, "Oke, ijro qilsam ham qila olmasam ham menga yetish ashular iltimos" deganman. Menga armon bo'lib qolmasin, chunki o'sha bittada yuragimga kirganda, keyin bir 6 oy o'rganganman. Shularni 6 oy. Chunki o'sha u paytdagi mening yo'nalishimga sal qarshi bir avjlari balandroq qo'shiq edi. Va yaxshi ham shu qo'shiq kuylagan ekanman deyman. İlk Istiqlol san'at saroyidagi o'zimni yakkaxon konsertim 2010-yil shu Kapalak nomi bilan bo'lgan. Mana yillar o'tib 14 yil bo'pti mana hozir o'ylab qarasak. Zahida, Ulug'bek 6 oy tayyorgarlik qilib, sizga qanday kechdi? Biz 1 oy tayyorgarlik ko'rganmiz. Aynan shu The Cover Up loyihasining 2-chi mavsumida qura tashlash bo'lgan. Ulug'bek Rahmatullayev keladilar, qaysi qo'shig'ini tanlaydi. Nimagadir qalbim shu Kapalak degan edi. Shunday qog'ozchani oldim, Kapalak chiqqanda, "Ux" dedim keyin. Keyin uni o'zi ustozimizning variantlari sokinroq, sal orkestrovni kvartet bilan etilganida biz unga vals ritmini qo'yib aytgan edik. Va juda ham hayajonlangandim. Eng birinchi sahnaga shunday chiqqanimda ustozimdan qaraganlari, "Kapalak aytar ekansiz, ish qilib buzib yormadingizmi?" degandirlar-da. "O'zgartirib yormadingizmi?" Hayajon kuchaydi. Yo, dedim-da, yana ham hayajonim kuchaydi. Zo'r ijro qilgan. Keyin juda chiroyli ijro qilganmiz. Bitta gapingiz har doim yodimda turadi. Juda ham kuchli motivatsiya bergan. Agar muhtaram bastakor shu yonimda bo'lganida, shu qo'shiqni haqiqiy egasi meni topilibdi degan bo'lardi degansiz, juda ham motivatsiya bo'lgan. Chunki bu qo'shiq nomlarini aytmaymiz. Ya'ni ertaga meni yomon ko'rib qolmasinlar. Bir ayol xonanda uchun yozilgan edi bu qo'shiq, lekin bu qo'shiqni men iltimos qilib olganman. Endi men 6 oy tayyorgarlik ko'rganman, chunki mas'uliyati bor edi bu qo'shig'i. Zahida 13 yil eshitib yurganda baribir bu qo'shig'i. Promo bo'lgan, promoga yaqin bo'lgan, lekin juda xursandman shu qo'shig'i Zahida bilan duet qilganimdan, chunki qayerda iltimos qilishmasin, to'ylardami, konsertlarda muxlisi bor edi bu qo'shiq, aynan shu duet tarona uchun. Maza qilib o'tirishadi va qanaqadir shu qo'shig'i umri uzoq bo'lganligi, yaxshi ijod bo'lganligini yana bir his qilaman. Fursatdan foydalanib Iqbol Muhammadjonovga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman shu qo'shig'i menga ishonib berganlariga. Umrlar uzoq bo'lsin. Do'stlar, yangi yil kirib kelmoqda. Yangi yilda yangi duet. Humoyni nima qilamiz? Tinglaymizmi? Tinglaymiz. Juda qiziqyapman men ham. Juda eshitgim kelyapti. Qanday chiqqaniga albatta. Ha, albatta. Ulug'bekka bir voqeani eslab o'tsalar bo'lardi. Qaysi voqea? Aynan mana shu Kapalak qo'shig'i bilan gastrol safarida bir voqea bo'lib o'tdi degandingiz. Qaysi voqea? Aka, shu bolacha mendan ko'ra meni hayotimdagi voqealarni. Qaysi voqea? Anoqroq ochib. Yaxshi biladi. Rusiyada tarjimasi bo'yicha shu qo'shiq. Ha, bir ajoyib qiziqarli voqea bo'lgan. Rossiya Federatsiyasi bo'ylab gastrolga borganimizda, konsert berib yurganimizda, o'sha har bir shaharlarda bizni kutib olgan bolalar boshqa millatga mansub insonlar edi. Masalan, Tojikistonlik bolalar bordi, shafyor. Ular o'zbekchani bilmaydi, rus tilida gaplashamiz endi. Shu gaplashib ketayotganimizda, "Aka, shu yangi qanaqa qo'shiqlar yozyapsiz?" deb endi ruschalab gaplashganda, "Kapalak" degan qo'shiq. "A shto etasiz, nechayt Kapalak?" "Это бабочка" etsam. "Ha, да. Очень красивая песня будет, иншаллах" etsam. Bas gaplashib ketdi, keyin "Bu taksilni babushka lyubitida" dedi menga. Endi men iznachib ketdi qo'shiq haqida gaplashgan. Bu boshqa mavzuga o'tdi. Babushka deb tushungan u. Yo'q, tushundim, men lekin boshqa mavzuga o'tdikda orasida. U isdan chiqib ketdi-ku Kapalak qo'shig'ini yozayotganim, aytganim. Nimaga bu unaqa mani duvatdi ekan babushka lyubit?
бабушка хакыда ашул эйтин демокчу шекилли деп. Почему так спрашиваете отца? Ну, вы же сказали про бабушку песню пишете, да? Не про бабушку, а про бабочку сам. А, да, дейді. Зор болған. Орманды кетіп отырдық. Әлгі концерт шынақа бір қызықарлы оқия болған. Енді Захиды мені көп уақытлардан бері шы қошқы клип алылық. Оке, қошқы клип алылық. Дұрады хич уақытымыз болмай отыр. Ажамас 2024 жыл, бәлкім. Әлбәтті, Құда қақыласа. Бір чыралы бір трек бой, бір тасаворымда бір ғойалар бар. Құда қақыласа, яңгелді бәлкім шы клипні сізі көрсетуізді бір премьера қыларымыз, нема дейсіз? Премьера. Зор. Гап болшым көремес. Болды, тамам. Кетті, көп гапырганды көріп. Вада бердіңіз, ұстаз? Құда қаласа. Тамам. Вада, вада. Достар, тыңдаймыз. Демек, Захида хамда Ұлығбек Рахматуллаевтан Кәпәләк дуэті. Мархамат. Gözlerinden opay kepalak, gözlerinden opay kepalak, izlerinden opay kepalak, gözlerinden opay kepalak, gunçalarını labdan tomgan, sözlerinden opay kepalak. Gunçalarını labdan tamgan, sözlerinden opay kapalak. Bir canım gel, min bitti cefa. Gahı şahman, gahı da gada. Bir canım gel. Gâhı şahman, gâhı dâgedan. Seni gülden, beni yordan. Ayırmasın mehriban Huda. Seni gülden, beni yordan. Ayırmasın mehriban Huda. Gözlerinden öpey kepelek. İzlerinden opay kepalak, gunçalarını labdan tomgan, sözlerinden opay kepalak, sözlerinden opay kepalak. Çoktan kepelekim senden mehir toptum. Gül var içre izinden çoktan kepelekim senden mehir toptum. Sen kül gülüm toptin beni tay. Oz dilimden otli dot toptum. Gülday güzel gülüm kepelek, senge yetmez kulum kepelek. Tırmılamam ortinden mahzun, kel canım gel kulum.
جانم گرگم گیم Samandar aka, mana bugungi Uzlivud ko'rsatuvimizning yangi yil soni retroga bag'ishlangan. Ustoz va shogird an'anasi davom etmoqda. Mana shunday qo'shiqlar, raqslar ko'ryapmiz. Bir savol tug'ildi. Samandar aka, mana misol uchun san'atdagi ustozim sizsiz. Xo'p, hayotdagi ustozim ota-onalarim. Savol shundan iboratki, ota-onasi san'atkor bo'lgan, san'atkor bilan ota-onasi san'atkor bo'lmagan oiladan chiqqan farzandlarni, ya'ni san'atkorlarning farqi nima deb bo'ladi? Oilasi san'atkorlardan iborat bo'lgan, ya'ni san'atkorlar oilasida tug'ilgan farzandlarni ustozoda san'atkorlar deydi. Ustozlar zotidan bo'lganligi uchun ustozoda san'atkorlar deydi. U san'atkorlarda tug'ma, farosat, madaniyat, olalik, bolalikdan, beshikdan o'rgatiladi. Sababi o'g'lim biz elni shunchalik obro'sini qozonishimiz o'zi oson bo'lmagan. Siz ham bizga o'xshab halol mehnat qilsangiz, birovning rizqidan qo'rqsangiz, boshqa qilsangiz, birovning haqqidan qo'rqsangiz, deb oilada ota tarbiya beradi ularga. Deyarli ular keyin professional katta sahnaga chiqquncha ko'rinishidan yosh, lekin ichki dunyosi yoshiga nisbatan 10 yosh oldinlab bo'lgan bo'ladi ular. Shuning uchun ustozoda san'atkorlar deydi. Qat'iy nazar, har ikkala holatda ham ustoz ko'rish zarur. Bejizga bu savolni bermadim chunki navbatdagi duet do'stlarimiz har ikkala tarafga to'g'ri keladigan ajoyib duet. Ustozodalar. Ham ustozoda, ham oila, ota-bolalar. Ota-bolalar. Ha, demak, Xurshid Rasulov hamda Sardor Rasulovlar. Ketdik. Chiroylik yuring boqqa boraylik muhabbatning sehrini atir guldan so'raylik chiroylik qiz chiroylik yuring boqqa boraylik muhabbatning sehrini atir guldan so'raylik qoshlaringiz jamonmi Yüzlerin şırman mı? Sevişkenler bağda Tüngül bir samyaman mı? Kaşların yüz keman mı? Yüzlerin şırman mı? Sevişkenler bağda Tüngül bir samyaman mı? Siz so'zimga qaramaysiz ko'zimga Siz kelmagan chamanda nima bor bir o'zimga Siz demaysiz so'zimga qaramaysiz ko'zimga Siz kelmagan chamanda nima bor bir o'zimga Qoshingizdan ketgim yo'q O'zgaga gul tutgim yo'q Mirzoning ish bo'yida Sizdan bo'lak hech kim yo'q
boshingizdan ketgim yo'q. O'zgaga gul tutgim yo'q. Mirzoni ishq o'yida sizdan bo'lak kechgim yo'q. Chiroylik yuring boqqa boraylik muhabbatning sehrini atirguldan so'raylik chiroylik qiz chiroylik yuring boqqa boraylik muhabbatning sehrini atirguldan so'raylik bravo Sardar hamda Xurshid Rasulovlar. Xush kelibsizlar. Xurshid aka, marhamat aka. İki ağız endi suhbatingizni olamiz. Sardarjon bilan birgalikda. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar akajon. Benihoya xursandmiz. Sardarbek, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Yangi yil baribir yil davomida inson maza qilib kutadigan qandaydir bir yangi yil. Biz har doim ko'pchilikka savol berganimizda aytamizki, yangi yilda qaysi yutuqlarga erishdingiz u, qaysi biriga erisha olmay uni kelasi yangi yilga qoldirdingiz degan savollar beramizda. Xuddi shunaqangi bir savollar bilan sizga yuzlansak xush aka. Xo'p, avvalambor assalomu alaykum. Barcha vatandoshlarimizni kirib kelayotgan 2024 yil bilan chin yurakdan tabriklayman. Yangi yilda endi orzular ko'p. Eski yilda ham ushalmagan orzular ham bo'ldi, ushalgan orzular ham bo'ldi. Lekin hammasiga baribir shukr keltirishimiz kerak. Nimaga deganda tinchligimizga ko'z tegmasin. Bundan ortiq menimcha inson uchun baxt bo'lmasa kerak. Qolgan narsalar sekin-sekin baribir bo'laveradi. Orzularga yetishmoq uchun baribir mehnat qilishimiz kerak. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Mana ko'rsatuvingizga taklif qilganingiz uchun men avvalo o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Hozir chiroyli qiz degan qo'shiqni 1995-yillarda yaratgandik. 95-yil 2 yildan keyin 30 yil bo'lar ekan demak. Bu qo'shiqlar o'zini davrida xizmatga borganimizda kamida 3 marta 4 marta emas 4-5 martadan ham aytiladi hozirgacha. U paytlarda 20-30 marta 40 martadan ham aytilgan hattoki bitta to'ylarda. Har bir qo'shiqda o'zini hali muxlisi bo'ladi degandek bu qo'shiqda ham muxlislari bor. O'sha yosh qo'shiqlar. Sizni juda ham respublika bo'yicha muxlislaringiz ko'p Xurshid aka. Va Sardorjonga bitta savolni bermoqchi edikki, dadangiz Xurshid aka boshqa san'at vakillaridan ko'ra e'tibor beradigan tarafim jihatlari shundaki, achitib bo'lsa ham lekin haqiqatni gapiradigan odam. Yuqorida ham boshlanishdan avval suhbatlashdik. Sizga mana farzand sifatida o'g'lim, biz halol mehnat bilan shunchalik mehnat bilan shunchalik obro' e'tiborga ega bo'ldik. Endi bu yog'iga siz mana bu narsalarga e'tibor qilsangiz, ishingiz yaxshi bo'laveradi degan o'g'itlarda nimalarga sizga ko'proq e'tibor berishingizni aytadilar. Avvalambor assalomu alaykum. Kirib kelayotgan yangi yil hammaga muborak bo'lsin qolamiz. Dadam ko'chada qanaqa bo'lsa-da, uyda ham shunaqa odamlar, o'zgaruvchan odammaslar. Har joyda, hamma joyda bir xil. Hamma joyda bir xil. Har doim o'sha maslahatlashib ish qilaman. Ijod bobida-chi, ashvullar bobida maslahatlashasizmi otam bilan? Albatta, endi sheriga kelganda dadamdan birinchi ruxsat olib, aliga. Xudsa yoqmagan joyi bo'lsa. Shu maslahatlashib. Zar qadriga zargar yetar degandek, Xurshid aka men mana shuncha yillik ijodda adashmasam 14 yoshimdan boshlaganman dedingizmi Xurshid aka? 14-15 yoshlarimdan. 14-15 yoshdan boshlaganman. Endi o'sha 15 yoshimda Qo'qonda o'sha to'ylarda chiqib qiz qo'shiq aytardi. Hozir endi o'ylab ko'rsam, agar davlatni ishxonasida ishlaganimda pensiya olayotgan bo'lardim. Lekin siz biz san'atkorlarda pensiyamizni sochib qo'yar ekanda, yig'ib kelaverar ekanmiz borib. Ustoz, menda bir savol bor-da, mana yangi yil o'zi oilaviy bayram. San'atkor ahli doimo xalqimizga yaxshi kunlarda xizmatda. Yangi yilni g'ayrioddiy kutgan payti bo'lganmi yoki esingizdami shunaqangi
Oyla davrasında bol almayı koyan payet mi? Ha, unaqa kub boladı. Kub boladı mı? Ha, yani barbar Ali kimdir? Tuğulgen günü ge, ya bir yenge ildi, bir ge kütüeliydi, iltimas kılıydı, ya bir orta cöyde kanser bu balışı mümkün, şunaqa kılıyli. Unaqalar kub bu ge, yani biz de oyla da bunu ge kuni kipkem ki, kedim geçsigem. Bura, bula ura. Hatta ki uzumuz karındaşlardı, üylerde tuy bosa bar almayı koyalımız o. Ha, şunday boladı, şunday. Uzun denem kıyasda. San'atkor xalqni mulkida endi. Aka, ming rahmat tashrif buyurganingizlarga benihoya xursand bo'ldik. 24-yil oxirida ham nasib etsa albatta ko'rishamiz. Biz davom etamiz o'rtoqlar. Ketdik. Demak, navbatdagi duet Azizbek Murodov hamda Samandar Hamroqulov. Güzelleri, şirin şeker sözleri, aşığı şeydaman, Toshkentim güzelleri. Atrafımda aylanıp, avramoqqa şeylanıp, diltoriga boylanıp, Toshkentim güzelleri. Sonda demang mani, kam gap demang mani, bilmapsiz mani, Toshkentim go'zallari. Sonda demang mani, kam gap demang mani, bilmapsiz mani, siz mani, siz mani. Xushingizga kirayin, xushingizda yurayin, sizlar mangu qolayin, Toshkentim go'zallari. So'zlarimni qiling yod, qo'shig'imdan bo'ling shod. Hazilni sevar ustoz, Toshkentim go'zallari. Sodda demang mani, kam gap demang mani, bilmapsiz mani, Toshkentim go'zallari. Sodda demang mani, kam gap demang mani, bilmapsiz mani, siz mani, siz mani. Sodda demang mani, kam gap demang mani, bilmapsiz mani, Toshkentim go'zallari. Sodda demang mani, kam gap demang mani, bilmapsiz mani, siz mani, siz mani. Azizaki yana bir bor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Kirib kelayotgan yangi yillar muborak bo'lsin. O'zingizlarga ham muborak bo'lsin. Biroq sizdan tilak eshitaylik, keyin bir savollarimiz bor. Kirib kelayotgan 2024-yil. Tabassum yili bo'lsin mana hozir kulgidan boshladingiz. Tabassum yili, quvonch yili, yaxshiliklar yili. Shu yangi yilni ko'rib keladi-yu odamga, yaxshi niyatlar keladi-yu, anu, mana naqa bo'lsa edi, annaqa bo'lsa edi deydi-yu, shu hammasi kelsin iloyim yangi. Ha, o'sha hammasi mana shunaqa bo'lsin, ha? Ha, yo'q. O'sha mana naqa bo'lsa, mana naqa bo'lsin deb niyat qiladi-yu, shuni hammasi anaqa bo'lsin-da. Yo, anaqa bo'lmasin. Baxt tilaganda etardi-yu, anu, baxt deganda nimaki tasavvurimizga kelsa, shuni tilaymiz deysiz. Barcha mana shu yaxshiliklarni tilaymiz demak, to'g'rimi? Zo'r. Bir marta bir joyda xizmatda bo'lib qoldik-da, kelinni xolasi rusiy zabon ayol ekanlar, o'zi o'zbek ayol. Lekin fikrlashlari ham ruscha ekanda. Kelin kuyovlarga osmoniy baxt tilamoqchi bo'ldi-da endi u. Man vot bu shu kilingayam, shu kiyaf kiyafgayam, osmongayam fazo dedi. Aytdim, demak osmoniy muhabbat tiladilar. Sevgi tiladingiz deysiz, xuddi shunday. Bunaqa gaplar ham bo'lib turadi. Azizjon o'zi gapga boy bola.
Azcan, mayli, endi xonandadan qo'shiq eshitish kerak edi. Bir chiroyli ashula bo'ldi. Azgina o'sha o'zingizni kipriklari uzun qiz doim yoningda bo'lay degan qo'shig'ingiz bor edi, to'g'rimi? Bu qo'shiq sizni tashrif qog'ozingizga aylangan ashula edi. Azbek Murodov deganda qaysi ashulasi bor desa, kipriklari uzun qiz. Azgina shuni xirgoya qilib bering. Kipriklari uzun qiz, kutsang ko'changa kelay. Yurmagin endi yolg'iz, o'zim yoningda bo'lay. Ha. Kipriklari uzun qiz, kutsang ko'changa kelay. Ha. Yurmagin endi yolg'iz, o'zim yoningda bo'lay. Hey. Zor. Yangi yil tabrigi Aziz Bekmurodovdan edi. Biz davom etamiz o'rtoqlar. Samandar aka, Uzlivudning yangi yil soni retroga bag'ishlangan. Bu retro faqat qo'shiqda bo'ladimi yoki? Endi uka, retro degani o'tmishga nazar deganida, tarixga nazar, tarixdagi qarang qanaqa zo'r, go'zal qo'shiqlar bor. Ha, hozir eslayapmiz bir-bir. Retro faqat qo'shiqda bo'lmaydi. Retro raqsda ham bo'lishi mumkin masalan. Albatta, musiqani jilosini harakati ko'rsatadigan bu raqs-ku axir. Ha, otangizga rahmat. Bilar ekansiz-ku uka buni. Raqslar azal-azaldan kirib kelayotgan bizning folklorlarimiz. Masalan, Buxorocha raqs bor. Xo'p. Xorazmcha raqs undan ham farqli. Surxoncha raqs umuman harakatlari bilan undan farqli. Andijoncha umuman bor. Bu folklor. Mundoq qilamiz, Humoyin. Keling, mundoq qilamiz. Yaxshisi 100 ta shapshapdan bitta shaftoli yegan yaxshi. Zor bo'lardi. Nima demoqchiman, tushundingizmi? Tushundim. 100 marta eshitgandan 1 marta ko'rgan afzal. To'ppa to'g'ri. Parizod raqs ansambli. Tomosha qilamiz. Kutib oling.
Profesyonel yoshlardan iborat bo'lgan Parizot raqs ansambli yigitlari va qizlari. Olqishlar, bravo! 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 Parizot. Shuncha yoshlarni boshqarish. Bu manimcha xamir uchidan patir keldi yo manimcha, ha? Hali bundan ham ko'p manimcha shogirdlaringiz yoshlar jamoada. Doimiy ishlab kelayotganimiz 12 ta qiz, 4 ta bola men bilan. 17 ta raqs guruhi faoliyat olib boradi. Oxirgi 10 yil ichida raqs ansambli juda ham katta natijalar ko'rsatdi. Humoyin, to'g'rimi? Juda ham to'g'ri. Boshlanayotgan paytda nechta raqqosalar bor edi yoki raqqosalar bor edi? Men o'sha Parizoda bo'lgan paytlarim bo'lgan 2011-2010 yillari ansambl ochganimda casting degan jarayonimda xoreografiya bilim yurtidan professional o'sha o'quvchilar raqs bo'yicha ta'lim oladiganlar 100 ta kelgan. Aman o'zimni bo'yimni hech ham o'stira olmaganimga bo'yi uzun raqqoslarga havas qilardim. Faqat bo'yi baland raqqoslarni ovolib, keyin oldida tasavvur qiling, mashina qanga baland tufli kiyib o'ynashimga to'g'ri kelgan. Xullas 16 ta bo'yi baland model raqqoslarni tanlab olib, birinchi chiqishimiz shu Alisher Fayzi konsert dasturlarida. 16 ta raqqosa chiqib faoliyatimizni ko'rsatdik. Bo'yi uzun bolalarni to'g'ri qilgan ekansiz tanlab. Qarang mana oxirida boshiga ko'tarib yubordim. Demadim, qiz dedim. Yigitlarni ham bo'yini, bo'yini balanini olaman. Chunki yigit baribirga ham bo'ylari baland kelishgan bo'lsa-da. 24-chi yilda men sizga biz sizga uzli u jamoasi shogirdlaringiz bundan-da ko'payishiga, ijodingiz bundan-da muvaffaqiyat topishiga va Parizot yo'nalishi, Style Parizot dunyo bo'yicha bo'lishiga tilakdoshman sizga. Albatta, mana shu o'zbek milliy xalqona chapana raqsni yo'lga qo'yib, bu yo'nalish bo'yicha o'zim haqiqatan ham konkurslarimni qilish niyatim bo'lgan edi. Xudo xohlasa duo qilsanglar. Bo'p qolar. Biz duodamiz. Yurtimizga qanday tilaklaringiz bor? Yurtdoshlarimizga qanday tilaklaringiz bor yangi yilda? Bilasizmi, hozirgi paytda juda ham unutib qo'yayotgan mehr, oqibat, e'tibor, iltimos 2024 yilda bo'lsin. Azgina mehrli, oqibatli bo'linglar. Har doim yaqinlarimizga vaqt ajrataylik, shirin so'zlarimizni ayamaylik. Men ham o'zimga so'z berdim, raqqosa o'quvchilarimga bu yil faqatgina xuddi bir psixologdek shirin so'zlar bilan raqslarni o'rgatish. O'zi aslida raqs ustozlari juda ham jahldor, qattiq gapiradigan bo'lishadi. Bunga guvoh sahna ortidagilar bor. Shuning uchun albatta shirin so'z, mehr-oqibat, insoniyligimiz birinchi o'rinda. Mana shu narsani tilab qolaman. Umr uzoq bo'lsin. Yangi yil muborak bo'lsin. Jonimdadir oq bulut Ayta qolay quloqdur U bir toshqin daryodir Ro'yo emas ziyodir Bag'ri to'la oq bulut Nedir mo'jiza jonim Yerning tog'i o'rmoni Bizniki butun olam Aslida xayol qilsam Shodir mo'jiza jonim Sensiz bahormas bahor Hatto quyosh gulozor Hajringda ko'ksim aro Tunlarim edor Bo'lsang-chi yonimda Sen bo'lsang-chi yonimda Sen bo'lsang-chi yonimda Mendan baxtli odam yo'q Butun olamda Jonginam nadur osmon Ko'zlaringdir mehribon Boqishi jonga ofat Undan yo'qdir halovat Ana shu asli osmon Nadir jonim sukunat Bu ajib nozli xilqat
oqish jonga ofat unda yo'qdir halovat shudir jonim sukunat sensiz bahormas bahor hatto quyosh dilozor ajringda ko'ksim aro tunlarim edo Sen bulsan ki yanımda Benden bahtli adam yok Bütün alemde Men bu ne mano Bahordagi gulrano Hatto yashnab qishchog'i Yorga ochar quchog'i Ana shu sen u men Ana shu sen u men Leyli ve Majnun qanday go'zal duet ajoyibdir. Qani kelinglar aziz mehmonlarimiz. Assalomu alaykum. Mana shu olqishlar sizlar uchun. Rahmat. Xush kelibsizlar. Xo'sh, bayram tayyorgarligi, uylarda bayram shukuhi qanday o'tmoqda? Assalomu alaykum Samandar aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bizda bayram shukuhi zo'r, chunki Ozlivudga keldik. Muxlislar bilan qo'shilib kuylagan qo'shig'imiz bilan mazza qildik. Retro ashulalar sizga yoqadimi? Juda ham yoqadi. Mazza qilaman eshitsam retro qo'shiqlarni. O'zi mana o'zbek estradasida umuman san'atkorlarimiz orasida oila tarzida juftlik bo'lib ijod qilayotgan ijodkorlarimiz sanoqli. Layli va Majnun. Qayerdan kelgan? Kimdan chiqqan bu g'oya? Mandan chiqqan. Konservatoriyada o'qib yurgan paytimiz ayolim ustozimga repetitorlikka kelgan. Shunda ayolimni yaxshi ko'rib qolib, to'yimiz kuni niyatimiz bo'lgan Layli va Majnun guruhini ochilishi bo'ladi deb shu niyatimizga erishganmiz va to'yimiz kuni birinchi qo'shig'imiz to'yda yangragan. O'zining to'yida yangragan. Yangi yil tilaklar. Yana bir bor katta rahmat Ozlivudga chaqirganlaringiz uchun biz muxlislarimiz bilan mazza qildik. Yangi yil bayrami muborak bo'lsin. Zo'r. Layli Ozlivud muxlislariga hamda Ozlivud ijodkorlariga va barcha yurtdoshlarimizga kirib kelayotgan yangi yil bayrami muborak bo'lsin. Hammaga omad tilayman. Yurtligingizga omad tilaymiz. Xush kelibsizlar. Gap yo'q. Layli va Majnun. Samandar aka, turli xil qo'shiqlarni tingladik, mazza qildik, opera eshitdik. Ana endi Xorazmchaga murojaat qilsak, nima deysiz? Xorazm san'ati? Albatta. Garib dog'lar, qorli ular, qorsiz olmaz. Yigil boshavon bo'lsa, yorli bo'lar, yorsiz qolmas, amon. Xorazm san'ati deganda Komiljon otani Yozovni eslamay iloji yo'q. Komiljon ustani qo'shiqlari yillar davomida xalqni mulkiga aylangan. Albatta, o'zi Xorazm xalqi, mana ko'plab Xorazmga safar qilganimizda ko'ramizki, oddiy insonga ham birorta bir musiqiy asbob berib qo'ysak, chalib mazza qilib o'ynab berishadi. Musiqiy savodxonlik bor chunki. Qonida. Albatta, o'shaning uchun u yerdan axir ulug' ustozlar chiqqan. Komiljon otani Yozov deb bejizga gapirganim yo'q. Aynan Sohib Qironim bormani deb nomlangan qo'shiqlarini O'zbekiston xalq artisti Og'abek Sobirov hamda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist To'lqin Jabborov ijrolarida. Marhamat, tinglaymiz. Thank you.
bir dilqari canu cihanım var mənim Arezi gül qameti servire varım var mənim Turkatımda rüzişep ahu filanım var mənim Ah kim aşıb da halına tavanım var mənim Söz işki dəbəsi dağın yanım var mənim Arkaya bak tutca canım yavutlarını yıseler Rişteyi canım üzüler ve gündürüm kıskalar Tavgatı sevrim tügeler mantıver köylüm kalar İşi veren zahir kılıp anlattı canım niyalar Ben ezalımdır beyna bir bağım var benim O'zbekiston xalq artisti Og'abek Sobirov hamda O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist To'lqin Jabborovlar. Olqishlar. Og'abek aka, avvalambor xush kelibsizlar. Uzlivudda To'lqinjon sizlarni ko'rganimizdan biz juda xursandmiz. Og'abek aka, bayram taraddudi, kayfiyatlar qanday bayram arafasida? Samandarjon, avvalambor bugungi bayram dasturiga Təklif qilganingiz uchun mingdan-ming rahmat. Bayram kayfiyati juda ham a'lo. Mana bu yerda o'tirgan muxlislarimizni ko'rib, opa-singillarimizni ko'rib, undan-da kayfiyatimiz ko'tarilib ketdi. Juda ham bayram shukuhi juda ham go'zal. Barq uryaptimi, bilinyaptimi? Haqiqatan zo'r TV'ga o'xshab turibdi. Samandarjon, bizani endi niyatimiz yaxshi. Endi hammamiz san'atkorimiz to'y bo'lsin deymiz. Yurtimizda bir quvonchli kunlar bo'lsin deymiz. Ha, xursandchilik bo'lsin. Hammamizning niyatimiz shunaqa. Shunaqa ekan, keling mana shunaqa tinch O'zbekistonimiz mana kundan-kunga chiroy ochib, rivojlanib borayotgan
mana bu diyorimizga mana shunaqa baxtli kunlar yarashadi. Siz u biz hamisha mana To'lqinbek ukamiz, boshqa san'atkor do'stlar, ukalar, ustozlar hammamiz shu xalqimizning kunida baralla kuylab shu yaxshi kunlarida quvonchiga sherik bo'lib yuraveraylik. Umringiz uzoq bo'lsin, juda go'zal tilak qildingiz. Hozir tomoshabinlarimizni kuzatib o'tiribman. Haqiqatan qo'shiqlar xalq mulkiga aylanib bo'lganda, qarang, qo'shilishib, so'zma-so'z har bir so'zda qo'shilishib aytishyapti. To'lqinjon, bu ashulani o'zi aslida nomlanishi qanday? Masalan, xalq tilida sohibqironim bor mana deb nomlanadi. Albatta, endi Samandar aka, bu ashullar ustoz Kamoljon Ataniyozov shu kishining ijrosida butun xalqimizga tanilib, xalqimizning yuragidan, dilindan joy olgan ashullar. Bu ashullar o'zi asli daston yo'lidan bo'lib, Muhammasi baxshi birinchi deb nomlanadi. Lekin xalqimizning tilinda sohib Qur'onim bor mening deb aytadilar, lekin asli Xorazm daston yo'llaridan bo'lgan ashullar. Shuning uchun Muhammasi baxshi birinchi. Ana. Endi biz ustozlardan o'rganganimiz, ustozlardan. Chunki Kamoljon Ataniyozov ham o'zi mukammal o'rgangan, yaxshi ijrochi bo'lgan. Zamonaviy tilda aytganda, demak, pasportida shu siz aytgan nom. Albatta. Original o'zi. Original nomida. Menda bir savol tug'ilyapti, ustoz. Mana ko'pincha xorazmcha qo'shiqlar eshitganimizda orasida albatta ikkita so'z bo'ladi-da, kishtaga kishtak. Bu nima degani bu? Qishdagi qishdak nima degani mi? Yaxshi savol bo'ldi. Kutilmagan savol bo'ldi. Mana ola göz boy boy qishdagi qishdak ha deb turadi biz hali nima? Bu qo'shimcha bu joziba. Ha. Joziba degan. Hali hop, ya bale bale degan degan. Bale degan so'zlarda ham mana bunday qaraganda yo'q o'zi. Yo'q, ma'no yo'q o'zi. Lekin mana shu qishdagi qishdak bale bale shunga o'xshagan haliga qo'shimchalarimiz bor. Bu o'sha sozni yanada jozibalantirish maqsadinda ishlatiladigan haligi qo'shimcha so'zlar. Zo'r. Zo'r. Ajoyib. 2024-yil hammamiz uchun baxtli, omadli yil bo'lsin va aynan mana shu Komiljon ustani qo'shiqlari xalq mulkiga aylangandek bugungi mehmonimiz bo'lgan san'atkorlarimizning ham qo'shiqlari elni, xalqni mulkiga aylanishiga tilakdoshman. Yangi yil muborak bo'lsin. Rahmat. Do'stlar, biz davom etamiz. Salomat bo'linglar. Rahmat. Bravo! Bale, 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 bale. Halima xonim hamda Alisher Fayz juda go'zal qo'shiq yozibsizlar, lekin qarang, oila haqida. Yangi yil bayrami aynan oila bilan kutiladigan bayramda, to'g'rimi Halima? Albatta. Bayramda qanday bir tilak olib keldinglar? Qanday bir niyatlar olib keldinglar, misol uchun? Halima xonku endi televideniyada, hozir Zo'r TV'da yangi ko'rsatuvlar, loyihalar, kundan-kunga loyihalari ko'paryapti. Yaxshigina jurnalist, teleboshlovchi, shoumenlar bo'lyaptilar. Alisherjonda endi ijod, ashula. Sizda ham turli mavzuda turli qo'shiqlar bor. To'g'rimi? Avvalambor assalomu alaykum deymiz hamma-hammaga. Shu fursatdan foydalanib, har doimgidek tuyulishi mumkin. Lekin ayni yana o'sha tilaklar, salomatlik, oilaviy baxt, hamma farzandlarni baxt kamolini rohatlarini ko'rsin. Nafaqat bu yilda, balki doimo o'zimizga tilaydigan nimaki yaxshi biz ayta olgan, ayta olmagan, bilgan, bilmagan, tushungan, tushunmagan hamma yaxshi tilaklarni vatandoshlarimizga, hamma yaxshi insonlarga tilab qolamiz. Zo'r. Gap yo'q. Meni o'sha Samandar imlayapti, gapirishni hojati yo'q deyapti. Ha. Yo'q, yo'q, ko'rsatuvlar muborak bo'lsin. Rahmat. Xudo xolsa zo'r reytingda yuringlar. Endi biz televizionda nima tilashimiz mumkin hamkasbimizga? Reyting tilaymiz. Reyting tilaymiz. Hamda yurtdoshlarimizga sog'lik albatta. Va bizani ko'rganda qanaqa kayfiyatingiz ko'taranki bo'lsa, umr bo'yi shu kayfiyat sizni tark etmasin. Gap yo'q. Halima xonni sevadigan muxlislar, sevishda davom etamiz. Yangi yil davom etadi. Ketdik. Salom, dostim dorem, oshiqitam, salom, salom azizam, azizam salom, dostim dorem, oshiqitam, salom.
سلام دوستت دارم عاشقتم و سلام سلام عزیزم عزیزم سلام دوستت دارم عاشقتم و سلام O'zbekiston hamda Tojikiston xalq artisti, Turkmaniston xalq artisti Mardon Mavlonov hamda Azizjon Rametov. Azizjon Chinor mukofoti sovrindori. Nihollari olgan nihollari chinor bo'lib ketdi. Ustoz, keling Mardon aka, ikki og'iz suhbatlashaylik sizlar bilan. Bayram tabriklarini eshitsak. Azizjon, keling. Bugun mana ustoz shogird bo'lib Azizjon bilan birga. Azizjon ko'p aytadi, shu Mardon akalarimiz singari san'atda umrboqiy bo'lish xohlaymiz biz ham deydi. Aka, san'atda umrboqiy bo'lib ko'p yil elni nazardan tushmasligini qanday sir asrorlari bor? Albatta, har kimni bu o'zidan bog'li deb bilaman. Chunki xalq bilan bo'lish kerak. Doimo xalq bilan bo'lsangiz, xalqni nazaridan qolma deydi-ku. Faqat yaxshi kunlarni, yaxshi kunlarni faqat niyat qilib yuramiz bizlar. Haqiqatan hamki, avvalo Xudo, keyin o'zingizdan bog'liq harakatda bo'lsangiz, harakatchang bo'lsangiz, mehnatkash bo'lsangiz, haqiqatan ham o'sha aytadi-ku, ey Xudojon deysiz-ku, Xudoni umidda bo'lma, bir joyini ushla degan. Mehnatda ustoz shogird tanlamaydi, lekin shogird ustoz tanlaydi. Men lekin ana onalarni juda ham zabardast ustoz deb men bilaman, chunki hurmat qilaman. Nafaqat Samarqand faxri, butun O'zbekiston, butun O'rta Osiyo faxri deb men tan olaman. Shularni zurriyotlari kam bo'lmaydilar. Men har doim aytamanki, ustozlarni bir ko'ylak ortiq yirtgan o'sha ustoz hisoblanadi. O'sha insonni ham hurmat qilsangiz, ertaga o'zingizga qaytadi. Mana shunday deb bilaman. Ha, zo'r. Zo'r. Ustoz, zo'r o'g'itar. Bir savol tug'ildi, mana hozir ijro etgan Salom azizam qo'shig'ingiz, adashmasam 90-yinchi yillar bosh. Yo'q, yo'q, bu 95-96 yillar o'rtasida. 95-96 yillar. Deyarli 25 qarab 30 yil bo'ladi. 30 yil bo'ldi. 28 yil bo'pti. Umrboqiy san'atdan tashqari umrboqiy qo'shiqni sirlari bormi o'zi? Buni birinchi o'sha ashyolarni
tug'ishidan bog'liq. Bitta narsaki bir yaxshi narsani yaratsangiz, mana klassik qo'shiqlarimiz bor. Maqom qo'shiqlarimiz bor, umr boqki. Buni eshitib ham kinolar bor shunaqa. Kinolarni ko'raversiz ham ko'nglingizga xuddi nonday narsada, nonday aziz bo'linglar dedi-ku. Mana shu qo'shiqlar ham shunaqa nonday aziz bo'lsin deb o'sha ustozlarimiz duo qiladilarki, shu umr boqilik mana shunda deb bilaman men. Ha, qo'shiq yaralishdan boshidan boshlab niyatdan demak boshlanish kerak ekanda. Azizjon, bayramga tilaklaringiz, yurtdoshlarga, muxlislaringizga bayramga tilaklarim, avvalambor ustoz rahmat. Ustoz sog' bo'linglar. Boya aytib o'tganimdek, fikrga qo'shimcha qilish uchun bundan shu 5-6 yil oldin Samarqand shahrida to'y xizmatlarida Mardon akamning yonlariga kelib, endi sizlardan o'rganib mana shu narsalarni bizga qon-qonimizga singishi boshladi-da. Ustoz bir duo qiling dedim menga. Xudo xolasa sizga bir klipingizda suratga tushay yoki dedim bir klipingizni olay mana o'sib kelayotgan mana hozir klipchi Shuhrat Mavlonov bilan birga qancha ishlab, qancha narsani o'rganib, Yodgor akam Nasiri Bekzod Tojiyevlardan o'rganib keldim. Ustoz yana nasib qilsa, endi bu narsa amri mahalov dedim, lekin Allohga osonda dedim, qarang. Siz bilan bir davrada turib duet etishim nasib qilsin. Ilohomin murodingizga yetib yur dedilar. Allohning marhamati bilan sizni sabab chiqilib, ustozjon bor, buning baxtimga sog' bo'ling. Mana bir davrada turib ustoz bilan bu Salom Azizam qo'shig'i qanchadan qancha san'atkorlarni mana shu katta maydonga olib kirgan qo'shiqda mening ustozimiz ham cholg'u asboblarida o'zlari uchun shedevr inson Farhod akam Saidov Sarvon guruhi. Mana endi Azizjon Rametovni ham o'rta davraga olib kirsa ajab emas. Salom Azizam taronasi ustoz bilan birga. Qarsagilar rahmat. O'zliwood yangi yil bayrami davom etadi. Bobur ki rasmga tushaylar. Bitta rasm tushaydi. Qaraqa. Men charchadim sizlar bilan rasmga tushaydi. Men borku Gollivudga borib, yulduz bo'lib, Oscar olib, Bollywoodga borib, Oscar olib, dunyodagi odamlar bilan rasmga tushim kelyapti. Sizlar o'zingni bog'ib qopsan lekin. Yulduzchi. Yulduz bo'lgan kelyapti. A dunyoda yulduz bo'lishdan oldin o'zimizni yulduz bo'l. Keng gapi. Aql tarqatar. Ko'p gapirma tushundingmi? Qanday yulduz bo'laman bu yerda? Nima qilayman? O'zliwoodda yulduz bo'lasan bu yerda. Nima bu O'zliwood? Show, O'zliwood show. Show? Ha. Nima deydi? Bizam chiqsak bo'ladi bunga? Ana, chiqsang bo'ladi. O'sha showning borku, showingni. Show shu qilib tashayman. Qila olasan? Men showlar qilaman, men uyda. Yur. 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 Dombiram ovoziday bom bom deb uradi yuragim bom bom bu ko'ngil sozlarini bom bom eshitmaydi malagim Yor yuragimni zor etma, dilimni intizor etma. Yor yuragimni zor etma, dilimni intizor etma. Jafolarga tashlab ketmagin, ko'zimni yon yoshlab ketmagin. Jafolarga tashlab ketmagin, ko'zimni yon yoshlab ketmagin. Kel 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 go'zalim, kel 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 asalim. Kel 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 go'zalim, kel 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 asalim. Seni ko'rsam yayrayman, to'q bedanaday sayrayman. Yor seni ko'rsam yayrayman, to'q bedanaday sayrayman. Bog'imga kel kulday ochilib, bag'rimga kel nurday sochilib. Bog'imga kel kulday ochilib, bag'rimga kel nurday sochilib. Kel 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 go'zalim, kel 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 asalim. Kel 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 go'zalim.
yuragim bom bom bu ko'ngil sozlarini bom bom eshitmaydim aragim yor seni deb majnun bo'ldim izingni sog'inib yo'l ko'rdim yor seni deb majnun bo'ldim izingni sog'inib yo'l ko'rdim yuzingni yop to'sma ko'zimdan o'rgilayin asl nozingdan yuzingni yop to'sma ko'zimdan o'rgilayin asl nozingdan kel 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 go'zalim ol kel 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 asalim ol kel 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 go'zalim ol kel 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 asalim ol sen bahorimni yoz etding dilimni xush ovoz etding sen bahorimni yoz etding dilimni xush ovoz etding mastaylab yonim nozingni sho'x yallagan chalkin sozingni mastaylab yonim nozingni sho'x yallagan chalkin sozingni kel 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 go'zalim ol kel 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 asalim ol kel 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 go'zalim ol kel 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 asalim ol bom bom do'mbiram ovoziday bom bom deb guradi yuragim bom bom bu ko'ngil sozlarini bom bom eshitmaydi malagim bayram Ooo yigitlar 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 qanday qanday xursandchilik assalomu alaykum bugun bayram bayramda haqiqiy bayram guruhini qo'shig'ini bayramona ijro qilibsizlar lekin a yigitlar yor vardis yor vardis rahmat yor vardis corporation juda zo'r men bunaqa aytasizlar deb o'ylamagan edim lekin xo'p yigitlar umumiy Boburjon Mansurov jamoasi nomidan yangi yilga bitta odam tilak bildirsa Boburjon mi? O'zicha o'zida. Boburjon bir narsa deng unda. Avvalambor shu ko'rsatuvga taklif qilishgani uchun rahmat. Yangi yil hammaga omad va baxt olib kelsin. Nimaiki yaxshi niyat qilgan bo'lsa, nimaiki ishlari qolib ketgan bo'lsa, o'sha hamma orzulari 2024-yilda amalga oshsin. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Doim biz jamoamiz bilan mana shu Zo'r TV jamoasi faqat sizlar uchun ijod qilinchilar. Qaysiyolar ketyapti. Ey, nimaga bunaqa zo'rsiz? Nimaga zo'r tabrik. Nimaga bunaqa zo'r? Charchab qoldi. Gap yo'q. Bizda hammasi jonli, fonogramma yo'q. Sizlar bir qo'shiq aytdinglar ekanda. Ha, do'stlar, bugun bayram, shundoq ekan yangi yil bayrami muborak bo'lsin. Boshida tog'ora, tog'orada zog'ora, zog'orani yopolmay doda choli kampir ovora, zog'orani yopolmay doda choli kampir ovora. Yorim meni kelmoqda, tashlab oqsa qadam, agar menga boqmasa doda rosa qiladi alam. Agar menga boqmasa doda rosa qiladi alam Yorim ketaman deydi-ya ketkizgani qo'ymayman Yorim ketaman deydi-ya ketkizgani qo'ymayman Yo'llariga chim bosib doda o'tkizgani qo'ymayman Yo'llariga chim bosib doda o'tkizgani qo'ymayman Ketsin ketaver yavrum Hem benim nime parvayım Bu canım aman bolsa Dağda yana bitti cananım Hep bu canım aman bolsa Dağda yana bitti cananım Yarım ketemem deydiye Ketkizgeni koymayım en Yarım ketemem deydiye Ketkizgeni koymayım en Yolları geçim bahsin Dağda ketkizgeni koymayım en Yollari geçim bası bey Dağdan ötkizgene koymayman Yarını konglu nazik Unge turu yol topay Sevgimni ıskar eylap Dağda yar kalbini şad etay Sevgimni ıskar eylap Dağda yar kalbini şad etay Yarın ketemem dedi ey Ketkizgene koymayman Yarın ketemem dedi ey Ketkizgene koymayman Yo'llarga chim bosib, hay o'tkizgani qo'ymayman. Yo'llarga chim bosib, davda o'tkizgani
boşuda tavara Tavara da zavara Zavaranı yap olmay Dağda çalıkan bir avara Hiç zavaranı yap olmay Dağda çalıkan bir avara O'zbekiston xalq artisti Mahmud Namozov. Yangi yilga yangiliklar bilan, yangi ijod bilan quruvchi yangi bino qurgisi keladi. Injener yangi qanaqadir bir loyihalar ustida ishlaydi. San'atkor xalqni ko'nglini olish harakatida bo'ladi baribir. Yangi yilga tilaklaringiz qolganing do'zidan. Assalomu alaykum aziz do'stlar, yurtdoshlar, muxlislar. Mana shunaqa imkoniyat tug'ilganidan juda ham xursandman. Hammalaringizni mana shu yangi yil bayrami bilan chin ko'nglimdan tabriklayman. Kelayotgan yil har bitta insonga baxt, omad olib kelsin. O'ylagan orzu niyatlaringizni ijobatini ko'rasizlar. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. 2024-yilda O'zlivud ko'rsatuvimizga taklif qilsak kelasizmi? Albatta. Kutib qolamiz unda. Yangi bitta sonini aynan siz uchun atamiz. Gap yo'q, Mahmud Namozov. Shogird ustozdan so'ra. Ustoz, labbay. Go'zal ayollarimizga, go'zal opa singillarimizga qanaqa ta'rif bergan bo'lardingiz? Millionlab ta'rif berish mumkin. Masalan, ohu ko'zligim deyish mumkin. Yoki bo'lmasa soch emas bu sharshara deyish mumkin. Bay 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 bay. Yoki bo'lmasa bay bay, qizmi bu, malakmi bu deyish mumkin. Ta'riflarni eng zo'rini bir inson bergan, bir san'atkorimiz bergan. Kim? Shunaqangi ta'rif berganki, shundan nuqta qo'yib qo'yishgan. Nuqta. Nuqta. Eng zo'rini berishgan ta'rifni. Xo'p, eshitdingizmi, qanday ta'rif u? Qizmi bu? Keyingi kimi bu deyishgan. Topdingiz-a? Tomoshabinlarimiz allaqachon bilishdi, demak, qaysi qo'shiq ekanligini. Taxminan men ham tushundim. Qizmi bu, kiyikmi bu? Qanday go'zal qo'shiq. Ustoz shogird an'anasiga ko'ra aynan mana shu retro duet shaklida kim ijro etadi? Ustoz san'atkor Farhod Saidov hamda yosh ijodkor Sardor Toyirovlar. Ketdik. Kutib olamiz. Kozlari izlar qurbon
tanda yitildi armon Kızma bu ki kim Koşları misli keman Gözleri hızlar kurban Yetanda yitildi armon Kızma bu ki kim Kemal Gözleri hızlar kurban Yet olmayı dilde armağan Kız mı bu ki kim bu Kaşları misli kemal Gözleri hızlar kurban Yet olmayı dilde armağan Kız mı bu ki kim bu Yaşlık bir başlık mı bu Sevgiden derek mi bu? Bir başlık şuhlik mi bu? Kız mı bu ki kim bu? Ha! Yangi yıl! Yangi yıl! Yangi yıl! Farhod aka Sardorbek kirib kelayotgan yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Farhod aka, qizmi bu kiyikmi bu qo'shig'iga klip ishlanganda juda ham bir boshqacha yo'nalishda suratga olingan. Kimdan chiqqan bu g'oya? Bu g'oya to'g'risi oldin boshqa qo'shiq mo'ljallab turgandik. Chunki o'sha payt haligi meni sevsang yoshligimda ham qo'shig'iga fikr o'shanday edi. Keyin Yusufjon prodyuserimiz Musoxon aka Nurmatov bir ajoyib qo'shiq qildilar. Alaga ruschasiga prikol deydik-ku. Shunaqa ekan bir eshitib ko'rdi. Eshitdimda kayfiyatim ko'tarildi. Qashqadaryogacha xirgoya qilib ketdim meni kulib-kulib. Endi o'sha tadbirda to'yda kelib qoldi joy endi. Tara qolsa qiz o'ynayotgan ekan. Siz keling dedim impreza sibda zo'r qo'shiq bor deb mikrofonda qizmi bu kiyikmi buni qog'ozga qarab so'zini yozib olib o'sha quloqimda qolganini aytsam birinchi kunning o'zida 10 marta aytdirishdi qaytarib. Men aytdim bu endi buni yozmasak bo'lmaydi xalq talabi. Bu albatta Musoxon aka Nurmatov asari. Shu bilan eng arzon klip olingan. O'sha paytda dekoratsiyaga ko'p pul ketardi-ku Samandan aka. Juda ko'p pul ketardi dekoratsiyaga. Klipga men aytdim dekoratsiyaga pul yo'q dedim. Nima qilsangiz ham mana shu ko'chalardan foydalanib olasiz. Mana uncha beraman desam 4-9 Xurshid aka baraka topsin. Bo'ldi dedi. O'sha anaqaga qarab dedi, smetani tuzamiz dedi. Qiziq-qiziq narsalar qildi, yozib qo'ygan ko'rgansizlar-ku, mashina orqasiga yozilgan. Shu bilan endi men aytaman, haligi kiyikni o'ynagan qiz birinchi marta efirga chiqishi Xullas aytib qo'yay, shu klipdan keyin baxtli bo'lib ketdi o'sha qiz. Kiyikni uzatib yubordinglar. Kiyikni ota bug'iga berib yubordik. Endi men aytaman, qattan bizda shuncha mahorat deyman-da. Sitora Farmonova ham birinchi bo'lib meni, men bo'lsam Tongni shamoli klipida chiqqan. Ha. Birinchi ko'rinishi shu edi. U ham keyin ko'tarilib ketdi, hozir klipimga chaqira olmayapman hamda. Aka, siz Trampolin vazifasida ekansiz-da hozir, ha? Shu Humoyindan bir o'zini sinab ko'rsinmi? Humoyin biron bir kliplarda tushgan Farhod akanmi? Sardorni biz juda ham kamtarin yigit deb bilamiz, hayotda ham, haqiqatdan ham. Sardor ham juda ham gapga boy, faqat bu yigitni tilini topishni bilish kerak ekanda, endi shu ichki yuragiga kirish kerak. Sardor, qo'shiq ijro etish qanday bo'ldi? Sizga ma'qul bo'ldimi bu ashullar? Qo'shiq masalasiga kelsak, men to'g'risi boshda qiynalaman deb o'yladim, chunki endi baribir maqomda o'qiganim bilan ancha bo'lgan edi, ya'ni milliy nolalar bilan qo'shiq kuylamaganimga, chunki bu qo'shiq shu ko'proq milliy nolalar ishlatilgan. Qiynalaman deb o'yladimda, qanaqa bo'lar ki, mayli endi bu yog'i. Allohdan deb kirib studiyaga yozsam, o'sha yerdagi odamlar o'ziga va eng muhimi, men birinchi hamma narsani onamga eshittiraman.
o'sha onamga eshitirganimda zo'r chiqdi bolam deganda bo'ldi. Bo'ldi. O'sha joyida xudo xolasa asosiy xudsovetdan o'tdi. Shunaqa yaxshi niyat qilib, xudo xolasa mana ustozlarga ham yoqdi xudo xolasa. Uning zavobi bo'lsin. Sardorjon o'zi chiroyli ijodni boshlagan. Menimcha ko'pincha Instagram orqali muxlislar tanigan Sardorbekni. Ha, ijtimoiy tarmoqda juda ham matbuot bo'ldi. Lekin juda go'zal anaqasi yo'nalishi bo'ldi, o'zimizga ham ma'qul bo'ldi. Biz eshitdik. Men Sardorbekni Davron Kabulovdan eshitganman. Shunaqa yigitcha bor, birga ishlamoqchi bo'lgansizlar. Boshida. Ha. Shunaqa qilib eshitirganda, qoyil deganman, o'shandagi ko'rishmadik-da. Bu ikkinchi duetimiz, qarang, tasodifdi. Birinchi duetimiz Sevgilim sevgimga iqror bo'lmadi. Uni ham go'zal aytibsiz. Birga aytganmiz. Men aytdim, juda ovoziga yarashibdi. O'zi bu aytsa ham bo'lar ekan bu qo'shiq dedim-da. O'sha endi bugun mana sizlarni bahonalarda endi baribir buni eng katta mahorati duetdoshi tanlaydigan odamda. Shuning uchun eng hozir kuchli odam mana Samandar o'tiribdi. To'ppa-to'g'ri. Uni yozamiz Ahmad aka. Endi bu yerda Farhod akam Uzdivud ko'rsatuvimizni bitta sonini to'liq Farhod Saidov ijodlariga bag'ishladik, keldilar. Suhbat qildik, chiroyli qo'shiqlar. O'ylaymanki, 2024-yildagi yangi sonlarimizda Sardor siz ham mehmonimiz bo'lasiz albatta. So'z oxirida tilaklar. Bizni ko'rib turgan barcha aziz xalqimiz, boshlaringiz omon bo'lsin. Kirib kelayotgan 2024-yil baxt, omad, sog'lik tilayman hamma-hammaga. Yurtimiz tinch bo'lsin. Yurtimizda bayramlar, yaxshi kunlar bo'lsin. San'atkorlar borib, yaxshi kunlarda sizlar bilan diydorlashib yuraverlik. Bayram barchaga muborak bo'lsin. Barakalla, samimiy gapirilgan gaplar. Haqiqatan ham bu yigit samimiydi o'zi. Odobiga yarasha. Dekabr oxirlashaversa men qo'rqib turaman o'ylashga. Sababi bu yilgi qilgan ishlaringizni sarhisob qilasiz-da, bekorga o'tib ketmadimikan degan ana qo'rquv bo'lib turadi odamda. Har yil shu dekabr yaqinlashaversa, oxirida bir nima deydi, to'ppini qo'yib o'ylashga vaqt bo'ladi-ku. Yaxshi ham shu vatanda tug'ilgan ekanmiz, shu millatning farzandi ekanmiz. Samimiy millat. Dunyoni qaysi chekkasiga bormang, o'zbekistonlik har bir fuqaro ajralib turadi. O'zini odobi bilan, eng asosiysi istarasi bilan. Mana o'tirganlarni qarang, hammasi shunaqa chiroyli, yuzidan nur yog'ilib turibdi hammasini. Chunki bular hammasi O'zbekiston farzandi. Sizni ko'rganimizdan juda benihoya xursandmiz Gulasal. Katta rahmat Samandar aka. Bugun bayramida oq ko'ylak kiyib kelmabsiz-da? Shu savol bo'lishini biluvdim. Endi Gulasal, oq ko'ylak bor. Shunchaki endi qora ko'ylak sal jiddiyroq ko'rinadi. Shuncha. Aldaming. Oq ko'ylagingiz yo'qligi uchun bugun oq ko'ylak kiyib kelmagansiz. Gulasal, uyim to'la oq ko'ylak. Hamma yoq oq ko'ylak. Yo'q, ishonmayman. Kiyib yurmaysan ajab ajab, sevgan yorim bor desan ajab ajab, nega olib yurmaysan ajab ajab, oq ko'ylagim bor desan ajab ajab, nega kiyib yurmaysan ajab ajab, sevgan yorim bor desan ajab ajab, nega olib yurmaysan ajab ajab. Thank you.
O'zbekiston xalq artisti Gulsanam xonim Mamazoitova shogirdlari Asal qizlar Malika xonim Egamberdiyeva hamda Gulasal Abdullayevalar bilan birga. Baraka topkirlar. Bir 50 ta oq ko'ylagim bor. Nimaga ishonmaysizlar? Bor oq ko'ylak. Endi bugun endi bayram, bayram uchun Gulsanam, bugun bayram, bugun xursandchilik. Qarang, qisqa vaqt o'tib qisqa vaqt deymizmi, qancha vaqt bo'lganda ham shogirdlaringiz o'zi ham sekin ustoz darajasiga kelyapti. Ularni ham shogirdlari bordi. Shogird tarbiyalashda siz qaysi taraflarga ko'proq e'tibor berasiz? Assalomu alaykum azizlar. Barcha-barchaga yangi yil bayrami muborak bo'lsin. Albatta, ustoz degan bu nom bu juda ham sharafli hisoblanadi. Man hali o'zimni ustoz deb bilmayman Samandar aka, sababi hali o'zim shogirdman. Ularni men singlim qatori ko'raman. Chunki qo'shig'ingizni birga aytish deb so'rovnoma bo'lganda ushbu ko'rsatuvda men mana shu singillarim bilan birga kuylashni juda ham o'zim xohladim. To'g'risi. Unga so'z olmasin. Katta rahmat. Ikki og'izdan, yurakdan 2024-yil uchun hamma uchun tilaklar. Malika xonim, sizdan boshlaylik. Avvalambor assalomu alaykum. Fursatdan foydalanib, bizni kuzatib turgan barcha o'zbek xalqiga, yurtdoshlarimizga va mana shunday samimiy va har doim aytaman, ustoz tanlashda adashmaganman, behisob shukr. Mana shunday ustozlarimizga ming rahmatki. Chin yuragidan havas qilsang, Alloh beradi degandek, biz haqiqatan havas qilsa arziydigan insonga havas qilgan ekanmiz, taqlid qilgan ekanmiz, shu insonlarni ustozlarimizni qadamlaridan asta-asta kelyapmiz. Ilohim bizni boshimizga ustozlarimiz salomat bo'lsin. Ko'p yillar bizga bosh bo'lib, mana shunday bir sahnada ko'rk berib, bizga yonimizda turishlik nasib etsin. Bayram yurtimizga muborak bo'lsin. Gulasal xon. Samandar aka, menga xabar berganingizda ishoning quvonchim ichimga sig'madi. Chunki bu yil yaratganga ayon, qani edi shu bitta ko'rsatuvda ustozim O'zbekiston xalq artisti Gulsanam xonim Mamazoitova bilan bitta qo'shiq ijro qilsammidi degan niyat ichimdan o'tdi. Ko'rdingizmi, o'sha yetib borib keyin menga keldi-da. Judayam baxtiyor bo'ldim, yetkizganiga shukr. Shunday insonni shogirdi bo'lganligimizdan juda ham faxrlanamiz. Bu inson nafaqat bizga san'at sohasida, balki shaxsiy hayot sohasida ham juda ham nasihatgo'yimiz. Umrlar uzoq bo'lsin. Faxrlanamiz siz bilan. Ayyom muborak bo'lsin. Ustozi yo'q, har yo'rg'alar degan gap bor. Baxtimizga ustozlar sog' bo'lsin. Shogirdlarni omadini beraversin. Biz davom etamiz. Rohatlanishda davom etamiz. Navbatdagi qo'shig'imizning nomi Majnuntol. Majnuntol. Nima uchun bu qo'shiqni tanladik Samandar aka? Endi bu qo'shig'imizni tanlashimizga sabab ukajon Botir Zokirov, rahmatli ustozimiz Botir Zokirov, Farruh Zokirov, ya'ni ukalarini ijrolarida bu qo'shiqni eshitgandan keyin, hop, mana shu Majnuntol qo'shig'i sabab bo'lgan ekan Botir Zokirov ukalarini kompozitor, bastakor sifatida tan olishlariga. Ha, sabab bor ekan-da, demak. Mana shunday sababi bor. Nima uchun Majnun tol, tol emas? Nima uchun Majnun o'xshatishgan? Oddiy tol emasda Majnun tol. Hazrat Alisher Navoiyni Hamsa dostonlaridagi Majnun, hop, yor vaslida, Layli vaslida ado bo'lgan Majnunni soqollari, sochlari o'sib cho'llarda sargardon bo'lgan Majnunga o'xshar ekan o'sha ko'rinishi tolni. Shuning uchun qiyoslashgan ekanda Majnun tol, Majnunga o'xshagan egilib qolgan darddan. Ko'ryapsizmi, tarixsiz kelajak yo'q. To'ppa to'g'ri. Eshitamiz mashhurlarni? Eshitamiz. Kimni ijrosida? Ustoz san'atkor O'zbekiston xalq artisti Farruh Zokirov hamda shogirdlari bo'lmish Akbar Ata Muhammedovlar ijrosida. Ketdik o'rtoqlar. Majnun tol bir kun chiqqanimiz bloq bo'yiga, chiqqanimiz bloq bo'yiga, o'zining ko'rib buloqdidir kun, ketolmayin qopdi uyiga. Ketolmayin qopdi uyiga,
Zor. Ustaz, assalamu alaykum. Avvalan va alaykum ustaz. Sizlarni suhbatga. Assalomu alaykum ustaz. Suhbatga chorlasak ustaz. Baraka bo'lsin. Ustaz, biz sizni ko'rganimizdan juda ham xursand. Nafaqat xursand, biz baxtiyormiz juda ham ustoz. Baxtiyormiz. Chunki har doim aytaman, Humoyin ham biladi, san'atda aynan mana shu Farruh Zokirovdek umrboqiylikni tilaymiz doim o'zimizga. Chunki esimizni tanibmizki, sizni bilamiz, yoshligimizdan bilamiz. Majnuntol qo'shig'i borasida ozgina bir ma'lumot bersangiz, shu qo'shiqni bunaqa o'lmas asar bo'lishiga. Xo'p, bo'lmasam bu qo'shiq men uchun juda ham qadrli, juda ham nima desam ekan, bu tarix, o'zining tarixiga bir qo'shiq. Men yoshligimda endi yaratganni o'zi ozgina iste'dod shuali bastakorlikdan bergan. Behisob shukur. Shunda endi birinchi maqsad xohishim shunday bo'lganki, shunday qo'shiq yozib berarmikinman, shunday qo'shiq yarata olarmikinman, Botir Zokirov o'z repertuariga oladigan. Endi yoshlik haligi nima deydi? Shunda qanaqadir eskizlarni ko'rsatganimda Botir akam, "Uka, hali xom, o'qish kerak, hali yana o'qish kerak." Endi juda ham talabchan edilar hamma narsaga. Endi o'sha ukasimi, qarindoshligimi, unaqa narsalar o'tmadi. Nima deydi? Bir o'z yo'limizni topdik, keyin yalla ansambli tashkil bo'ldi. Kunlardan bir kuni men shunday sharafga, shunday baxtga ega bo'ldim. Biz endi ish shaharda bog'imizda yig'ilishardik. Unda Botir akam menga qarab turib, menga qarab, "Uka, ana qo'shig'ing yaxshi chiqibdi. Shu qo'shig'ini men ijro etsam maylimi?" deb mendan iltimos qilyapti. Endi ichimda nima bo'layotganini ifodalab bera olmayman. Endi hozir go'yoki hozir yuragim portlab chiqib ketadi bombadek. Shunda endi Botir akam ham hazilni yaxshi ko'rardilar. Men o'zimni tutib oldimda. Men aytdimki, "Xo'sh, Botir aka, mayli, men bir o'ylab ko'raman," dedim. Endi tushundilar. Bu qo'shiq mana o'sha Majnuntol edi. Bu 1974-yil. Aytyapman, bu qo'shiq menga juda ham qadrli. Mana o'shandan beri bugungacha aytyapmiz. Mana shogirdlar bilan birga ijro etyapmiz. Ustoz, shogirdingiz Akbarjon bilan birgalikda bu birinchi duetingiz emas. Yo'q, juda ko'p qo'shiq aytinglar, Akbarjon.
Hamma duetlarimizni sana berishim ham mumkin-ku, lekin bugun men uchun ham juda ham baxtli kun. Ustoz bilan har sahnaga chiqqanimda men uchun ifodalab bo'lmaydigan darajada baxtli kun. Men bugun juda ham baxtiyor insonman. Ko'z tegmas. Ilohim, ko'z tegmas. Shogird sifatida qanday shakllanyapti endi Akbarjon? Ko'z oldingizda har holda o'zgaryapti, o'syapti, tarbiyasi, hazillari, chunki sezib turibman, hazil mutoyibaga ham juda yaxshi bir-biringizni his qilar ekansizlar. Yaxshi savol bo'ldi. Men Botir akamga o'xshab turib aytishim kerak. Uka hali xom deyishim kerak. Yo. Avvalambor nimani aytmoqchimanki, Akbar juda ham san'atni nima deydi, o'z joyiga qo'yib hurmatda, yuksak hurmatda. Eng avvalambor men o'ylaymanki, shu narsa kerak umuman san'at olamida ustoz deb anchadan beri menga murojaat qiladi. Bu shu ham bir katta baxt. Endi mana sal azgina bo'lsa ham yoshim kattaroq. Azgina bo'lsa ham. Sal. Sal. Fursatdan foydalanib bu yoshlarga aytayotganki, Akbarga o'xshab shu odat, odat, madaniyat bo'lsa yaxshi bo'lar edi. Hammani oldida shuni aytayapman, Akbar, bu planka tushmasin hech qachon. Nechigin? Mana o'zingiz ko'rib turibsizlar. Intilishlar qatorida yanglishmasam 38 kiloga ozdilar. Shu sahnada bir boshqacha ko'rinish uchun. Bu jasorat, qilichga aylanib jasorat. Qilich xanjar. Ali biz xolalarimiz aytar, voy Botir, voy miltiq deya, miltiq deysan, ko'z tegmasin. Chunki miltiq deysiz, u da ko'z tegmasin. Yo, endi ijodiy omad hamisha yor bo'lsin. Ustoz, mana hozir shogirdingiz bilan ajoyib qo'shiqni ijro etdinglar. Umuman yosh ijodkorlar kelib siz bilan duet aytishmoqchi bo'lishganda ko'proq nimaga e'tibor berasiz? Musiqagami yoki matnigami? Albatta, musiqaga ham, matniga ham. Endi mana fursatdan foydalanib so'rashadi. Keyin nimaga Botir akamni qo'shiqlarini aytmaysiz? Sezgan bo'lsanglar, men kamdan-kam aytaman. Ha, shunday. Birgalikda yoki duetlarda. Buni sababi juda oddiy. Men uchun bu juda katta mas'uliyat. Juda katta mas'uliyat. Endi bir soddaroq qilib gapiram. Okasini qo'shig'ini etib maqlardi, o'xshamabdi degan narsa xudo ko'rsatmasin. Shuning uchun men juda ham ehtiyotkorlik bilan bunga qarayman. Men uchun bu muqaddas. Mana masalan bitta misol. Singlim Nasibaxon Abdullayeva murojaat qilib maslahat. Farroqga keling, shu Botir akam qo'shuvlarini aytaylik deganlarida har holda haligi mas'uliyat sal kamroq. Birgalikda aytganimizda mana yaxshi o'sha duet yaxshi chiqqan, chunki Nasibaxonni bu munosabati avvalambor. Yanishmasam 2000-yil bo'lsa kerak, davlat tadbirlarida shunaqangi bir taklif bo'ldiki, ustozlarning qo'shig'i endi katta davlat konsert dasturida bo'lyapti. Shunaqangi taklif bo'ldiki, ustozlarning qo'shig'ini Ma'murjon aka va Komiljon otani yozibdilar, yo'q shu qatorda Botir akamning ham qo'shig'i original holda ketyapti-da. Shuni yoshlar davom ettirsa. Endi shunda bir taklif bo'lganki, endi xo'p, Botir akamni qo'shig'i o'shanda Rano. Kim aytadi deganda, kim aytardi mana Farruh aytadi degan shunaqa taklif bo'lgan. Ana o'shanda shu qo'shuvni o'shanda jur'at etganman, Botir akamni qo'shig'ini aytishga Rano. Hamma gullardan a'lo Rano. Endi gap ko'p, endi men qisqa bo'lsa ham shu ta'rifini aytib beryapman. Ayniqsa qo'shiqchilik san'atida hali aytyapsizlar, qanaqa nimaga qaraysizlar? Albatta musiqasi, kuyiga va matniga. Chunki Botir akam o'sha talablari doimo bu qo'shiq bir qandaydir mo'jizaga o'xshagan narsa. Endi mana masalan musiqa muallifi, she'r muallifi va ijrochi bu bir uch kishi bir ijodiy uyushmaga o'xshagan narsa. Yoshlarimiz ham shunga bir mas'uliyat bilan, bir qanaqadir boshqacha e'tibor bilan qarashsa, ma'lumotki, ijodiy yutuqlarga erishishlari mumkin, xudo xolasa. Ustoz, siz bilan har qancha suhbatlashib o'tsak, suhbatga to'ymaymiz. Juda ko'p ma'lumotlar olaman. Mana hozir qisqa suhbatning o'zida ham qancha narsani ochib berdingiz hozir. 2024-yilda ham shogirdlaringiz soni ko'payishiga tilakdoshman. Umringiz uzoq bo'lsin ustozlar. Biz har doim qayerda bo'lmaylik, biz uchun o'rnak bo'lgan insonsiz. Biz kiyinishlaringizni, gapirish madaniyatingizni Akbarjon bilan suhbatlashib, xuddi
farkı kimi kichkina kichaytirib qo'ygan yoshliklar bilan gaplashayotgandek bo'lamanda shu darajada madaniyat hammasi zo'r o'tgan lekin shogirdga. Akbarjon, tilaklar endi bayram uchun nima deydi? Yangi yil tilaklari muxlislarga. O'zingiz boshlang. Va? Yo'q, men boshlab beraman. Bo'lmasam mana dunyoda yangi yil kirib kelyapti. 2024 yil kirib kelyapti. U hammamizga muborak bo'lsin. Yangi yil o'z yaxshiliklari bilan avvalambor yurtimizda tinchlik, osoyishtalik bo'lsin. Keyin endi mana fursatdan foydalanib yoshlarga murojaat qiladigan bo'lsak, mana ayniqsa san'at olamida eng keragi sahna bu bir muqaddas joy va mas'uliyat. Shuni qadriga yetish. Yana bir bor. Yangi tinch yil hammamizga muborak bo'lsin. Akbarjon, ustoz, boringizga shukr. O'zbek san'atida sizdagi mayinda kattalik deb o'ylamayman bu gapni chinakamiga. Buyuk inson borligiga men juda ham o'zimni baxtli deb his qilaman. 2023 yilni yilda bo'lib o'tgan narsalarni inobatga olib, men bittagina gapiradigan gapim faqatgina shukr qilaman. Hech narsa bermasin menga, mayli, lekin meni yonimdan hech kimni olib qo'ymasin. Yaqinlaringiz, yaqinlarimiz, ustozlarimiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Gap yo'q. Endi yangi yil arafasida hamma qalban bir mo'jiza kutadi. Barchingizning hayotingizda mo'jizaga o'rin bo'lsin. Va albatta yangi chiroyli qo'shiqlarni tilab qolaman. Go'zal tilaklar. Davom etamiz. Ah, xudoga shukr. Bay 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 bay. Yaxshi bo'ldi. Samandar aka? Ha. Samandar aka? Ha, nima gap? Nima gap? Nima gap? Biz uzdiyutni tomoshabinlar bilan xayrlashmadik-ku. Xayrlashib nima qilamiz? E? Hali oldinda eng zo'ri turibdi-ku, uka, maskarat turibdi-ku. Ha, yo'g'i? Albatta, men u yerda hakam bo'lishim kerak, uka jonim. Do'stlar, Zo'r TV dan xayrlashmanglar, chunki eng zo'rlari hali oldinda turibdi. Maskara. Samanda. Labay. Boshlanmoqchi. Bo'ldi, ketyapman. To'g'ri shu narsalar. Xayr, sen uyda kutgan oila bilan bo'pti-mi, ukam? Bo'l. Ko'rishamiz. Omad. Rahmat, ukam. Yangi yil barchaga muborak bo'lsin.